Fayzulla Xo'jayev taniqli davlat arbobi, o'zbek millati tarixida juda muhim o'rin tutgan shaxslardan biridir. U 1896-yilda Buxorodagi yirik savdogar oilasida dunyoga keladi. Buxorodagi madrasalardan birida 2 yil tahsil olgach, 1907-yilda otasi uni Moskvaga olib ketadi. Fayzulla Xo'jayev 1907-1912-yillarda Moskvada xususiy o'qituvchilar qo'lida ta'lim oladi. Otasining vafotidan keyin esa Buxoroga qaytib keladi. Yosh bo'lishiga qaramasdan, Buxoroning ahvolini, o'z vatanining taraqqiyotdan ortda qolayotganini sezadi. 1913-yilda 17 yoshida Fayzulla Xo'jayev jadidchilik harakatiga qo'shiladi. Otasidan meros qolgan katta boylikni yangi usul maktablari ochish, yosh buxoroliklar siyosiy faoliyatini moddiy qo'llab-quvvatlashga sarfladi. Jadidlar yoshlarni o'qitib, ma'rifatga erishish va shu yo'l bilan jamiyat ahvolini o'nglash orzusi bilan yosh buxoroliklar partiyasini tuzishadi. 1918-yil oktyabrdan 1920-yilning yanvar oyigacha Moskvada bo'lib, yosh buxoroliklar firqasi Moskva komiteti raisi bo'lib ishlaydi. U Moskvada Sovet hukumatining o'sha davrdagi rahbarlari bilan uchrashib, bir necha bor muloqotda bo'ladi. 1920-yil Toshkentda Fayzulla Xo'jayev Uchqun gazetasini chiqarib tarqatadi. Fayzulla Xo'jayev faoliyati Buxoro Ameriga yoqmasligi aniq edi. Uni yo'q qilish yo'llarini izlaydi. Boshi uchun yirik miqdorda oltin ham va'da qiladi. Shunday og'ir vaziyatda Fayzulla Xo'jayev yagona madad bolsheviklar deb tushunadi va ulardan yordam so'raydi. 1920-yilda Qizil armiya Buxoroga kiradi. Avvaliga tinch aholiga tegmaslikka va'da bergan bolsheviklar 1920-yil 1-sentyabrda Buxoroga 11 ta aeroplan bilan hujum qilib, shaharni xonavayron qiladi. Minglab begunoh odamlar qiriladi. Bunday qirg'inbarotni ko'rgan Fayzulla Xo'jayev bolsheviklarga ishonib xato qilganini anglaydi. Amir taxt qulagach, uning o'rniga Buxoro Xalq Sovet Respublikasi tuziladi va unga Fayzulla Xo'jayev rahbarlik qiladi. Buxoroni rivojlantirish uchun Eron, Turkiya, Afg'oniston, Ozarbayjon, shuningdek Angliya, Germaniya va Yaponiya bilan diplomatik aloqalar o'rnatishga harakat qiladi. Uning tashabbusi bilan ko'plab turkistonlik talabalar Germaniya, Turkiya va boshqa davlatlarga o'qishga yuboriladi. O'rta Osiyoda milliy hududiy chegaralanish o'tkazilgandan keyin Fayzulla Xo'jayev 1925-1937-yillarda O'zbekiston SSR Xalq komissarlari Soveti raisi sifatida faoliyat yuritadi. Bu yillar davomida Moskvaning kuchli ta'ziqi ostida ishlashga majbur bo'ldi. Shunga qaramay, yoshlarni chet elda o'qishga jo'natishga, millat ziyolilarini tuzumdan himoyalashga va mamlakatda xalq xo'jaligi sohalarini rivojlantirishga intildi. 1937-yilda Fayzulla Xo'jayevga qator tuhmatlar qilinadi va qamaladi. 1938-yil 13-mart kuni otuvga hukm qilinadi. 1938-yil 15-martda Moskvadagi Butova tumani Sasenskiy qishlog'idagi o'rmonda otib tashlanadi. Fayzulla Xo'jayevga O'zbekistonda Sovet rejimini ag'darish uchun fitna uyushtirish hamda Germaniya, AQSh, Yaponiya va Polsha foydasiga josuslik qilish aybi qo'yilgan edi. 1965-yilda to'la oqlanadi. Fayzulla Xo'jayev Turkistonni birlashtirish tarafdori edi.